Tunovkun uchrabon guruh zo'riga, gol yo'llay olmayin posbon to'riga, bugun nigohlarni qaratib tamom aylanishingiz shart rostdan bo'riga. Birlashgan o'zadi, birlashmagan yo'q. Bugun va nihoyat ko'ngil juda to'q. Tarkibimiz chiqdi hujumkor va sho'x, aylanishingiz shart bugun bo'riga. Raqib Amirliklar yovqur va ixcham, yutqazmagan ekan Toshkentda hecham. Bugun yonishi shart qorong'u kecham, aylanishingiz shart rostdan bo'riga. Muxlisning bo'lmasin nolib ketgani, ko'rmasin raqibning g'olib ketganin, Eronga urilmay qolib ketgani, aylanishingiz shart bugun bo'riga. Baning qulagan poyi shu bo'lsin, kuniyu yili va oyi shu bo'lsin, bo'ldi, yetib kelgan joyi shu bo'lsin, aylanishingiz shart rostdan bo'riga.